بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وزنين مكمل دين إسلام أرقالي biz ayol zotini ulug'lagan, ayollarimiz orasida ilm ma'rifat ziyosini taratishdek buyuk va sharafli xizmatga muyassar qilgan Alloh subhanahu va taologa cheksiz va o'zi bilgan adaticha hamdu sanolar bo'lsin. Qur'on va sunnatga muvofiq hayot kechirishni ta'lim bergan Habibimiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga durudu salovatlar bo'lsin. Bugun UZ Milliy domeni internet festivalining ko'p marta sovrindori bo'lgan islom.uz portali 10 yoshga to'ldi. Sevimli portalimizning bu yil ham ushbu internet festivalda g'olib deb topilishi 10 yillikka munosib to'yona bo'ldi. Shu munosabat bilan muslimat.uz sayti xodimalari va muxlislari nomidan barchangizni ushbu bayram bilan muborakbod etamiz. Muslimat.uz saytining tarixi islom.uz portali faoliyatining dastlabki paytlaridan boshlangan. Avval boshda xotin-qizlar, opa-singillarimizga oid ma'lumotlar uchun mo'ljallangan alohida bo'lim, saytning bir rukni sifatida ish boshlagan mazkur sahifa, keyinchalik muslimalarning doimiy ilm-ma'rifat manbayiga aylandi. Muslima.islom.uz nomi bilan ochilgan ushbu bo'lim tez kunda o'z muxlisalariga ega bo'ldi. Maqolalarning mavzui, ko'lami va qamrovi kengayib bordi. Portaldagi bu kabi rukunlar alohida sayt shaklida ajralib chiqa boshlagach, 2007 yil 30-sentabr kuni muslimat.uz nomi bilan ro'yxatdan o'tkazildi. Muslimat.uz sayti portalimiz saytlari ichida o'ziga xos tashqi ko'rinishi, xilma-xil ma'lumotlar bazasi va foydalanuvchilar sonining ko'pligi bilan ajralib turadi. Saytimiz yurtimiz ayol-qizlari uchun hayotning deyarli barcha sohalarini qamrab olgan ma'rifiy internet resurs hisoblanadi. Unda Qur'on va sunnat, dinimizning aqida, fiqh va boshqa ilmlarga oid ilmiy maqolalardan tortib, mamlakatimizda va jahonda yuz berayotgan turli yangiliklar, xotin-qizlarimizning kundalik hayotida zarur bo'ladigan ro'zg'or maktabi, pazandalik, uy yuritish va go'zallik sirlariga doir ma'lumotlargacha topish mumkin. Saytimiz ijodiy guruhi momolarimizdan meros qolgan milliy qadriyatlarimizga asoslangan holda ma'rifat ziyosini taratishda xormay tolmay mehnat qilib kelmoqda. Bugungi kunga kelib, saytimiz 8 ta asosiy va 50 ta kichik bo'limlardan iborat bo'lib, zamon bilan hamnafas holda sahifalarimizning foydalanuvchilar uchun qulay, sermazmun va manfaatli axborot manbai bo'lishi uchun baholi qudrat harakat qilib kelmoqdamiz. Shu yilning 27-fevralida sahifamizning dizayni o'ziga xos yangi ko'rinishga ega bo'ldi. Uning texnik va dasturiy ta'minoti yangilandi. Saytimizga ramziy ma'noda nimpishti rang tanlandi. Uning ishlashi tezlashdi, ma'lumotlarni qidirish osonlashdi. Shuningdek, oylar bo'yicha tartiblangan maqolalar arxivi bosh sahifaga chiqarildi. Saytga qo'yilgan yangi maqolalar esa bosh sahifaning markaziy qismida ko'rinib turadi. Saytimiz muxlis va muxlisalarining soni ortib borgach, islom.uz portalining forumidan andoza olgan holda ustoz Abu Muslim tomonidan muslimalar forumi tashkil qilinib, forum.muslimat.uz manziliga joylashtirildi. Forum a'zolari o'zaro suhbatlashib, hayotiy tajribalarini o'rtoqlashib, bilim va saviyalarini boyitishlari, kundalik hayotda duch kelayotgan muammolar yuzasidan savollar berib, mutaxassislarning javoblaridan foydalanishlari mumkin. Hozirgi kunga kelib, forum a'zolarining soni 1,5 ming kishidan ortib ketdi. Saytimizning Facebook ijtimoiy tarmog'idagi sahifasi ham o'zbekzabon internet sarhadlarida faollik ko'rsatib, 1800 dan ortiq foydalanuvchiga xizmat ko'rsatmoqda. Omina elektron jurnali ham islom.uz portali faoliyatining qirralaridan biri hisoblanadi. Biz muslimat.uz sayti va Omina elektron jurnalining tahrir hayat a'zolari islom.uz portaliga 10 yil to'lishi munosabati bilan to'yga to'yona qilib, jurnalimizning maxsus sonini tayyorlashga qaror qildik. Ushbu maxsus songa portal asoschilari haqidagi maqolalarni, yurtimizning ko'zga ko'ringan mashhur ayollaridan Marhabo Karimova va Munojat Yo'lchiyevalarning tabriklarini, islom.uz saytida chop etilgan mashhur maqolalarni va islom.uz portali ashaddiy muxlislarining dil izhorlarini, shuningdek forum.islom.uz va forum.muslimat.uz a'zolarining dil so'zlarini jamlashga harakat qildik.
O'ylaymizki, ushbu son islom.uz portaliga bo'lgan eng go'zal va samimiy tilaklarning guldastasi bo'ladi inshaalloh. Islom.uz portalining faoliyatiga 10 yil to'lganligi munosabati bilan portalning ko'p sonli xodim va xodimalarini, muxlislarini muslimat.uz sayti nomidan chin qalbdan muborakbod etamiz. Islom nuri va ziyosini taratish yo'lida qilayotgan xizmatlarida hamisha Alloh azza va jalla madadkor bo'lsin. Xayr va barakada bardavom bo'lsin. Bundan-da yuksak martabalarga erishishda Alloh taolo o'zi yordamchi bo'lsin va ko'p yillar dinimiz yo'lida xizmat qilishni nasib etsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.